Sen bilmiysen mi? Kışlığını hem vicdanı buladın. Bilmedim, bu sekeri. Atırlarını huylandıralım. En muhimi, ailemiz şanını himoya qilish, tushundingizlar mı? Menga quyuvadi. Seni professor qilmagunimcha hech qayoqqa yubormaydi. Men mana u tog'larning orasida nomim chiqmay o'lib ketishni xohlamayman. Sen ham qayoqda? Buvingga aytib qo'ygin, o'zlariga boshqa kelin topsin. Rozi emasmisan? Yo'q. Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi odamlar, magazinchi G'aybullar. Meni hech kim yaxshi ko'rmasligini men o'zim ham bilaman. Mening uchun bu qishloqda yot begona odam yo'q. Thank you.